Vijdoni sotilganlar. Mehr so'ngan bu zamonda qalblar toshday muzladi. Har kim faqat o'z nafsida kimgadir bilinmaydi. Birov kuysa kulishadi, dardini ham sezmaydi. Inson degan nom qoldi-yu, insof hech ko'rinmaydi. Yuzlarida tabassum bor, dillarida sovuq qish. Manfaati bitsa agar unutilar har bir ish. Kecha seni jonim degan bugun sendan begona. Sodda qalbing ishongani bu katta bir afsona. Do'st deb yurgan ulfatlaring qadah bilan o'lchanar. Pul tugasa davralarda noming yomon bulg'anar. Darding aytsang zerikadi, kulging kerak ularga. Qalb emas faqat manfaat kerak soxta do'stlarga. Kimdir seni eslar faqat o'sha tushgan chog'ida. Yo'qsa holing so'ramaydi og'ir kuning borida. Shu sababdan ko'p yuraklar sukut bilan yashaydi. Haq do'st bo'lsa yaragaydir mudom seni koringga. Befarqlikning shamollari muzlatibdi olamni. Uchratmadim mehri daryo ko'ngli ochiq odamni. Endi qalbim ishonmaydi har bir shirin so'zlarga, chunki ko'plar sotib bo'lgan vijdon degan nomlarni.